Mana akalar, mana shu molimiz jinnilik qilib tepay turibdi. Mana shunaqa apparatni qo'ydik. Mana xudo xohlasa jim turibdi. Zo'r holatlar. Indamay turibdi. Yaxshi narsa ekan, effekti bor ekan, qilib ko'ringlar. Ichida mana rezinka bor, shu molni etini shilmasligi uchun. Hozir mana katta kichik qilib ko'rsataman hozir. Chiqadi bu antivir mana. Eng katta razmeriga qo'yaman. Hozir kichkina razmeri. Mana. Eng katta razmeri. Mana kichkina razmeri. Eng kichkinasi xunajinga tushaveradi, eng kattasi mana golland sementallarga bemalol tushaveradi, sinib ketmaydi. Shu baquvvatidan mana. Ha, kichiklardan. Xohlagan razmeri mana. Razmeri 1 2 3 4 5 ta mana razmeri bor. Xohlagan razmerga qo'yilaveradi mana. Mana 3 ga qo'yildi mana. Ya mana 3 ga qo'yildi. Materialni alyumin deyotganlar, bu alyumin emas, bu temirdan bu, baquvvatidan. Oxirgi razmerga qo'yib qo'yamiz. Mana. Salomanga o'ralgan shunaqa chiroyli bo'ladi, zavodskiy bo'ladi. Shanti ekan. O'zbekiston bo'ylab barcha tumanlarga tashlab bepul, narxi 200 ming so'm. Video yoqqan bo'lsa bittadan like bosib qo'yinglar, keyin o'z fikrlaringni yozib qoldiringlar kommentariyada. Ko'rdingizmi? Antibiret foydasini ko'rdingizmi? Voy jonim. Aka, joningizdan umidingiz bo'lsa, bormaslik kerak ekan bu molni oldiga. Ha, teparkan. 200 ming so'm bilan yetib boradi. O'zbekiston tuman, shaharlariga dastavkasi ichida 200 mingga yetib boradi. Ular mana shu tepyapti, mana tepayotgan mol nimaga tepmay qoladi bu birinchi? Mana shu narsani pasti nimaga tepmay qoladi? Razmerini o'zgartiradingiz. Ey, Ya 3 ga qo'yib. 3 ga qo'ydingizmi yana qaytarib? Hozir Bo'ldi. Chotirni qisib oldi. Tortildi, bu poyi tortilyapti, mana yerda poyi bor. Tortilyapti. Endi qarab turinglar mana. Hozir tepayotgan mol mana. Qaysi yilni? Yomon qalin aka, qattiq ekan yelini. Mana. Endi yerga sovuryapmiz endi hali ko'rsatish uchun endi. Paqirga solaylik bo'pti. Oyog'ini xohlasa ham ko'tara olmaydi. Bu sog'layaptimi? Hali negativ bo'ladi-yu, bu effekt bermaydi, falon bo'ladi, piston bo'ladi. Effekt bermaydi degan odam mana moli boru shoxini yarim metr qilib qo'yadi, ha. Yugurib yuraveradi mol, adamdaqa, bag'danaqa. Buni kalta qilib mana shunaqa qilib baylanadi. Terakmi, daraxtmi, любой narsaga baylanadi, bo'ldi, tamom. Kalta qilib baylasa bor, любой mol ketadi. Bo'ldi, mana buni olamiz. Olishni mana bunday qilib olinadi, mana. Bu bu yerdan olinmaydi, mana tortilmaydi. Ko'pchilik mana bu yerdan tortadi mana. Bu tortmaydi, bu yoqda turibdi mana. Bu tepaga ko'tariladi mana. Ko'tarib mana osongina olinadi, bo'ldi. O'zini qiynab, molni qiynab tortayotganlar ko'p ekanda. O'zbekiston bo'ylab 200 ming. O'zbekiston 12 ta Viloyat. viloyatiga, 12 ta viloyat tumanlariga, barcha tumanlariga dastavkasi mutlaq bepul. Surxondaryomi, Qashqadaryomi, Xorazmmi, Nukusmi, o'sha Qoraqalpog'istonmi, Vodiymi, Farg'onami, bu joyga BTS pochtadan chiqarib jo'natiladi. BTS pochtaga borib to'lovni qilaverasizlar. Endi Aldamanglar lekin. aldayotganlar ko'payib ketdi. Keyin bu sinsa, netsa garantiyasi bormi? Pulni qaytarib beramiz agar sinsa, bukilsa yo bir narsa bo'lsa, shunday kartasiga pulni tashlab beramiz. Bo'ldi. Bo'ldi, tamom. Uchinchi razmerda turibdi bu, mana. Bunisi birda turibdi ekan mana. Uzoqlashtirib. Ha, hozir knopkasini chiqaraman, hozir chiqarib. Ha, chiqarishda mana chiqib ketaveradi bu narsa. Bu rezinka mana shu yerga. Bu knopkasi mana baquvvat. Yaqindan ko'rsataylik-da, knopkasi. Mana knopka. Ha, knopkasi. Voy jonim, ey. Ketmasa Tepadi, bo'ldi, tepadi, tepadi. Tepada mana. Xullas mana eng kichkina razmeri mana. Ko'rsataman. Buyog'i ham chiqaveradi mana. Eng kichkina razmeri mana. Xunajinlarga bemalol tushaveradi. Bu endi 100 kilodan 1 tonnagacha endi, to'g'rimi? Endi hozir mana eng katta razmerini ko'rsataman. Ha. Eng oxirgi razmeri mana. Oho. Endi bu molga misol katta-da mana. Shunda qo'ysak katta ketdi. Bu golland sementallarga bemalol tushaveradi bu. Bu sinmaydigan, bukilmaydigan, qiyshaymaydiganidan xudo xohlasa garantiyali mana. 2 yildan beri shu narsani vodiyda chiqyapti bu narsa, Farg'onada, Yaziyonda chiqyapti. 2 yildan beri bitta ham sinib qoldi yo bukilib qoldi degan yo'q bu narsani. Shu garantiyali baquvvatidan.